Siyosiy partiyalarning saylov yakunlariga bag'ishlangan brifinglarda jarayon sarhisobi bo'yicha hisobotlari va kelgusi rejalari haqida so'z bordi. O'zbekiston xalq demokratik partiyasi markaziy kengashida saylov natijalari bo'yicha o'tkazilgan brifingda ham partiya markaziy kengashi raisi bu yilgi saylov huquqiy va tashkiliy jihatdan yuqori darajada tashkil etilgani, g'oya va tashabbuslarni saylovchilarga yetkazish uchun barcha partiyalarga keng hamda teng imkoniyatlar yaratib berilganini alohida ta'kidladi. O'zbekiston Respublikasi Markaziy saylov komissiyasi tomonidan e'lon qilingan dastlabki natijalarga ko'ra, Xalq demokratik partiyasidan parlamentga 18 nafar deputat saylangan edi. Takroriy ovoz berishda 9 ta okrugdan 4 tasida partiya nomzodlari deputatlik o'rnini qo'lga kiritdi. Umumiy natijalarga ko'ra, Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga partiyadan 22 nafar deputat saylandi. Shundan 11 nafari ayollardir. Bugungi kunda mana shu ayollar oldingi chaqiriqqa nisbatan taqqoslaganimizda 17%dan 50%ga ko'tarilganligi yoki bo'lmasam mana yosh bo'yicha agar taqqoslaydigan bo'lsak, ikkita deputatimizni 30 yoshgacha bo'lishi va 60% deputatlarimizni 50 yoshgacha bo'lganligi bu yangi siyosatchilarni Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga kirib kelayotganligini Xalq demokratik partiyasidan ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Endi bizda mana shu dasturimizdan va elektoratimizni himoya nuqtai nazaridan olib qaraydigan bo'lsak, bizni oldingi pozitsiyamiz aytaylik 3-chi o'rindan Oliy Majlisda 4-chi o'ringa tushdi. Mahalliy kengashlarda biz o'z pozitsiyamizni saqlab qoldik, ya'ni 1600 nafardan ortiq deputatlar, ya'ni viloyat va shahar kengashlariga 201 nafar deputat saylandi va 1300dan ortiq bu tuman kengashlariga saylandi. Brifingda saylovdan keyingi qilinajak ishlar, istiqbolli loyihalar to'g'risida ham ma'lumotlar berildi.